Tasavvur qiling, ertaga kitoblar jinoyatga aylanadi. Har bir sahifa qurol, har bir so'z xavf. Siz o'qiganingiz uchun hibsga olinishingiz, uylaringizda kitob bo'lgani uchun yoqib yuborilish xavfi bor. Bu shunchaki ertak emas, bu Ray Bredberining Fahrenheit 451 romani. Kitob yonadigan daraja, insoniyatning ongini yo'qotish darajasi. Biz bugun ushbu asar orqali insoniyat qanday qilib ma'naviy inqirozga tushishi va halollik yo'qolsa jamiyatni nima kutishini ko'ramiz. Bu nafaqat fantastika, bu ogohlantirish. Ray Bredberining Fahrenheit bo'yicha 451 daraja asari 20-asr adabiyotidagi eng yirik anti-utopik romanlardan biri hisoblanadi. Bu nafaqat ilmiy fantastika, balki jamiyat va inson ruhiyati haqida chuqur falsafiy asardir. Roman kelajakda yuz beradigan shafqatsiz va nazorat ostidagi jamiyatni tasvirlaydi. Bu yerda eng katta jinoyat o'qish va fikrlash. Eng katta jinoyatchi esa kitobsevar insondir. Kitobning nomidagi 451 daraja Fahrenheit bu qog'oz yonadigan haroratdir va asardagi barcha ramziy g'oyalar shu atrofda jamlangan. Asarda nafaqat senzura va axborotni nazorat qilish, balki insoniy halollik, jamiyatdagi axloqiy inqiroz va korrupsiyaning ko'rinmas shakllari ham ko'rsatiladi. Bredberi bu asar orqali o'quvchiga agar inson o'ylashni to'xtatsa, jamiyat qanday inqirozga yuz tutadi degan ogohlantirishni beradi. Roman bosh qahramoni Guy Montag yong'in o'chiruvchi. Ammo bu kelajak jamiyatida yong'in o'chiruvchilar olovni o'chiruvchi emas, balki yoquvchi kuchdir. Ular hukumat ko'rsatmasi bilan kitoblarni yoqishadi. Chunki kitoblar insonlarni o'ylashga majbur qiladi va jamiyatni baxtsiz qiladi deb hisoblanadi. Montag o'z ishidan faxrlanadi, hatto olovdan zavq oladi. Ammo uning hayoti Clarisse ismli qo'shnisi bilan tanishgach butunlay o'zgaradi. Clarisse 17 yoshli, hayotga boshqacha nazar tashlaydigan, tabiatni sevuvchi qiz. U Montagga "Siz baxtlimisiz?" deb oddiy ammo hal qiluvchi savol beradi. Shundan so'ng Montag hayoti va jamiyat haqidagi fikrlarini qayta ko'rib chiqishga majbur bo'ladi. Montagning rafiqasi Mildred esa butunlay boshqacha. U faqat televizor ekranlariga qaram, radio quloqchanlaridan ajramaydi. Unga hayotdagi eng muhim narsa 4 ta devordan iborat televizion xona. Mildred kitoblarga befarq, hatto ularni yoqishga rozi bo'ladi. Bu befarqlik jamiyatdagi korrupsiya va ruhiy inqirozni ochib beradi. Odamlar haqiqatni bilishga qiziqmaydi. Ular faqat ko'ngilxushlik bilan yashaydi. Montag xizmat qiladigan bosh yong'in o'chiruvchi kapitan Beatty. U kitoblarni yaxshi biladi, ammo shu bilimdan ularni yoqish uchun foydalanadi. Beatty jamiyatdagi eng katta ziddiyatli obraz. U bilimli, lekin korrupsiyalashgan tizimning xizmatkori. Montag kitoblarni yashirincha o'qiy boshlagach, Beatty uni fosh qiladi va unga qarshi chiqadi. Asarda Montagning kitoblar orqali o'zini anglash jarayoni, ularning inson ruhiyatiga qanday ta'sir ko'rsatishi chuqur tasvirlangan. Roman korrupsiya haqida bevosita gapirmaydi, lekin undagi jamiyat korrupsiyaning eng yuqori bosqichi. Bu korrupsiya moddiy emas, balki axboriy va ma'naviy. Hukumat haqiqatni yashiradi, odamlar ongini boshqaradi. Kitoblar yoqilishi bu haqiqatni yo'q qilishning ramzi. Jamiyatda halollik tushunchasi yo'qolgan, odamlar bir-biriga yuzaki muomala qiladi. Ularning hayoti sun'iy baxtga asoslangan. Clarisse obrazida esa halollikning timsoli berilgan. U atrofni kuzatadi, savollar beradi, haqiqatni izlaydi. Montag ham aynan Clarissening halol qarashlari orqali o'zgaradi. Kapitan Beatty obrazida esa korrupsiya chuqurroq. U bilimli, ammo shu bilimdan haqiqatni yashirish uchun foydalanadi. U kitoblarni yaxshi biladi, lekin ularni yoqadi. Bu bilimdan yovuzlik yo'lida foydalanish korrupsiya mohiyatidir. Montag esa halollikni tanlaydi. U kitoblarni yashirincha o'qib, haqiqatni izlaydi va oxirida tizimga qarshi chiqadi. Kitobdagi ba'zi mashhur iqtiboslar. Fahrenheit 451 bu qog'oz yonadigan haroratdir. Siz baxtlimisiz? Clarissening savoli Montag hayotini o'zgartirgan lahza. Kitoblar bizdan ko'ra ko'proq narsani biladi. Chunki ularni yozgan odamlar bizdan oldin yashagan. Agar kitoblar yo'q qilinsa, insoniyat ham o'z xotirasini yo'qotadi. Bredberining romani nafaqat kelajak haqidagi taxmin, balki ogohlantirishdir.
Bugungi kunda ham axborot oqimi cheksiz, lekin insonlar uni tahlil qilishga erinadi. Korrupsiya ko'rinmas bo'lishi mumkin. Haqiqatni yashirish, insonlarni sun'iy baxt bilan chalg'itish orqali jamiyat nazorat ostida qoladi. Asar bizga halollikni tanlash, bilimni qadrlash va haqiqatni izlash zarurligini eslatadi. Montagning yo'li shuni ko'rsatadiki, bir insonning uyg'onishi butun jamiyatga umid bag'ishlay oladi. O'zbekiston kabi rivojlanayotgan davlatlar uchun bu roman katta saboq beradi. Ma'rifat va halollik har qanday taraqqiyotning asosi. Axborot erkinligi, o'qish madaniyatini rivojlantirish va yoshlar ongini mustaqil fikrlashga o'rgatish korrupsiyani kamaytiradigan eng kuchli omillardir. Bradberi o'z asari orqali buni juda chuqur ifoda etgan. Agar odamlar o'qishdan voz kechsa, jamiyat o'z kelajagini yo'qotadi. Fahrenheit 451 bu faqatgina kitoblar haqida emas. Bu biz haqimizda. Bizning tanlovlarimiz, halolligimiz va haqiqatga bo'lgan munosabatimiz haqida. Bradberi bizga shuni o'rgatadi. Agar insonlar o'qishdan voz kechsa, ular o'ylashni ham to'xtatadi. Va o'ylashni to'xtatgan jamiyat oson boshqariladi, oson aldovga uchraydi. Bugungi kunda texnologiyalar hayotimizni egallab olgan paytda ushbu roman bizga halollikni tanla, bilimni asra, fikr qil deya hayqiradi. Kitoblarni, bilimni yoqish orqali so'z erkinligini nazorat qilish, jamiyat ishtirokini kamaytirish, korrupsiyaning aksi bo'lgan halollikni bo'g'ish kabi davrning aktual muammolarini 20-asrning o'rtalaridayoq yozib ketilgan Fahrenheit 451 kitobining o'zini olib o'qib, xuddi asar qahramonlariga aylanishingizni tavsiya qilamiz. Agar sizga bu video yoqqan bo'lsa, like bosing, kanalimizga obuna bo'ling va izohlarda o'z fikrlaringizni qoldiring. Sizning fikringiz biz uchun muhim. Ushbu video O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi huzuridagi Jamoat fondi homiyligida tayyorlandi.